Tuç. Kopçalığı falan götür hele. Bak neyim ki? Gitti. Dostlar bana garajda eşiğini oradan çiğ yaptı, darvazasını. Dariki darvazanı oradan da buluştu. İkinci darvazanı oradan ticari anı sileyi korsat ot getirmiş. O işlem meşhur tren darvazaları da koyulu yaptı. Oldu düştü. Hop, iki kavatlı bu kadar. Ortalarda stiklavata var. Profilleri kalın. Hop, şivirler getirirlen gel. Dostlar bana darvazan ornat jarayoni. Namangan shahriga o'rnatilyapti. Metri necha metr edi? Bo'yi 5.40, eni 3.5 metr. Eni 3.5 metr. Dastavkasi ichida O'zbekistonda любой joyga dastavkasi bepul bo'ladi. Juda katta darvoza, bo'yini ham ko'ryapsizlar. Yuramiz, yuramiz, yuramiz. Zakasga yasalgan darvoza. To'g'risi endi sizlarga video qilib ko'rsatyapman. Xijolatchilik. To'g'ri aytibdilar. O'sha odamni oldidan men video qilyapman. Lekin sizlarga darvoza haqida hozir uyda o'rnatmoqchi bo'lsalar, ma'lumotlarni berib o'tib ketamiz. Ha, shuncha odam ko'tarib. Tevaroqqa kelinglar, tevaroq qo'y. Tevaga tagi turaveradi. Tevaga keling, voy. Bo'yiga katta darvoza bo'lganligi uchun mana. Ko'ryapsizlarmi sizlar? To'g'risi yana qaytadan ko'tarish bo'lyapti. Kuchatmadi birinchisida. 1 2 3 ko'pchilik bilan ko'tarilyapti. Bak ham ketdi, ketdi. Yo'g'os kim oladi? Ha, ketdi, ketdi. Oldik. Yürü, yürü, oldik. Lazerda kesilgan darvoza fasonli. Hozir o'rtasida narav tomonda turibdi. Mana. Aş tarafı kurtarın, bak gider bizden. Kalın darvaza bölgenliği için kıyım böyle. Sekiz, sekiz. O yakta basıp durar, sadece bu. Ha? Ketti. Bir tane kurtar olalım, sen. Oh, cüda kıyım böyle yaptı. Bu ne kadar bu mu gel? Evet, kurtarsan, kurtarın. Hemen yap şeyle gidin. Davay. Ha. Ketti, ketti ana. Yo'q. Yo'g'och keltadi unaqaga. Shot orqali ko'tariladi endi. Yavaş, shukrat. Ketdi, ketdi, ketdi. Oson bo'lmayapti, do'stlar. Yana top chiqaymi? Do'stlar, o'rtasi o'rnatilish jarayoni qalin darvoza bo'lganligi uchun, ya'ni o'rnatish qiyin bo'lyapti. Oson emas, endi bilasizlar, katta darvoza. Mana. Ikki yonlari qo'yilib bo'lindi. Asos chekkalari. Do'stlar, mana darvozani endi asosiysi o'rnatildi. Opshi ish 39 million 900 mingga bitibdi. Hozir ichida nima borligini Abrorjon akamiz bilan tushuntirib berib o'tib ketamiz. Abrorjon aka, bo'yi eni necha metr edi bu darvozamizni? Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar. Bu darvozamizda eni 3.5 metr, bo'yi 5.42. Buni kvadrat narx 1 million 300 ming so'mdan tayyorlaganmiz. Opshi summa 26 million 600 ming so'mga to'g'ri keladi. Bunisi. Aha. Endi bunga ishlatilgan materiallarga kelsak, 12'lik rastiski şiveller bo'lgan, uloqsiz bo'lgan şivellerlerimiz. Uloqsiz. Ko'rsatsangiz bo'ladi. Hop, bunga endi qanotlari ham katta bo'lgani uchun 8'ga 4'lik profilda 1.7'lik stenasidan ishlatganmiz. 6'ga 4'lari ham qalin ichkilari, ichiga ishlatilgan profillari. Hop, listimiz 1.8 list, ikkala qavati ham o'rtalari stiklavata solingan, shunga qilingan.
Endi qatirishyapti, to'g'rimi? Ha, endi o'rnatish jarayoni endi orqasidan zamogini ham endi qatirishar ekan. Zamogini endi mana shu joyiga o'rnatiladi. Eshigi ham o'ngda bo'lgan kalitkasi. Nechi kunda bitdi bu darvoza? Bir oy davomida bitdi. Ikkita darvoza, ikkita portichka guli ham bor o'sha summaning ichida. Hozir bu asosiy eshik nari tomonga garaj ekan, garaj eshik. Obshi garaj bilan mana eshik 39 million 900 obshi summa. Bunisi 26 million 600 ming so'm, nargisi 13 million 300 ming so'm bo'lgan. Rishotkasi nima bo'ldi? Ichida qo'shilganmi? Rishotkasini endi qo'shmasdan bonusga qilganmiz. Bonusga-da? Mana o'z uyida o'zi 2 etajli ekan. Endi garajda hozir o'rnatish uchun joyini ochib tayyorlayapmiz. Nechiga-nechi garaj? 395 eni bo'lgan, 260 bo'yi. Tashqariga ochiladigan qilib tayyorlaganmiz. Fasoni bir xil ekalasi, materiallari ham bir xil material ishlatganmiz. Tushunarli. Ichkariga kirsa, hozir bundan tashqari richotka yasab beramiz dedingiz aka. Aha, barellar ham bor. Uyga kirsa, hozir uylaringizga panjara richotka yasattirmoqchi bo'lsalar, ulardan ko'rsatib o'tib ketaylik. Orqada odam bor ekan. Eshik bechiqmi? Ha. Orqada ishlashyapti ekan hozir. Ustalar ishlayapti ekan. Aha. Hozir kiryotinglar. Ketdi mana kirdi. Bo'ldi. Orqa tomonni ham bir ko'rsatib o'tib ketasizmi darvozadan? Ha, orqasi tekis bo'lgan ekan-a? Orqasi tekis bo'lgan. Oh. Ancha bahaybat, vahimali darvoza. Center zamok. Ochilish qanaqa bo'lgan? Center zamok bilan ochiladi. Mana bundaydi. Ha. Buni darvozaning bo'yini, razmerini aytish ham shart emas, odamni turishini ham ko'rayapsiz. Degan darvoza. Mana oshiq-moshiq 3 ta qo'yilibdi-da, ha? Ha, 3 talik qilib qo'yib berganmiz. Ana, o'zi klientlar aytishmasa ham katta razmerlarga 3 talik qilib tayyorlayotganmiz o'zimiz. Bu uy do'stlar, 2 etajli ekan. Bu panjarasi yaqinroqdan ko'rsataylik-chi. Mana. Abrorjon aka, qanaqa fason, qanaqa hozir bu cham, o'zi uy ponni ustida ishlayapti, to'g'rimi? Yaxshi ko'rinmaydi. Remontchilar bo'layotgan ekan uylarida. Xo'p. Bu gulli fason, gulli fason shikalan svet bo'lgan. Hozir orqa tarafini olayapsiz. Orqa tomonni tez oldi, bu taraf chiroyliroq. Ha, bu tarafni olsangiz, ha. Profillardan ishlatilgan, ustunlariga ham mana bu joyiga, mana bu ustunlari 8 ga 8 lik ustun bo'lgan. Bunisi 6 ga 4 lik. Bu gladkilari 10 lik kvadratdan ishlatilgan. Kvadratni nechta pul bo'ladi zakaz qilishsa? Bu kvadrat emas, metrga hisoblaymiz. Buni narxini 600 ming so'mdan tayyorlab beramiz. 600 ming so'm metrga ekan, darvoza bilan sizlarga taqqoslab olibdim mana. Aha. Shu turishi necha metr bo'lgan endi? Bu turishi bir 30. Ha? 40 metr atrofida chiqib qoladi. 40 metr? Hammasi bo'lib 40 metr. Necha pulga bitadi mana, mana shunaqa 40 metrlik qildirishsa? 24 millionga bitgan shu. 24 millionga bitgan ekan panjara. Kraskasi hammasi ichida bo'lib 24 millionga chiqib bo'lyapti. Bu yerdan yana bitta zina bor ekan. Mana bu tomondan tushish ham bor ekan zinada. Tepadan ko'rinishini ko'ringlar panjarani mana. Zina bu yerda mana. Do'stlar, mana garajda uje eshigini o'rnatishyapti, darvozasini. Narigi darvozani o'rnatib bo'lishdi. Tashqi fasoni bir xil boya aytganimizda. Bu ham lekin og'ir bo'lgan. Orqasi tekis mana. Bo'yi kichkina bo'lishiga qaramasdan o'zida qalin materialda qilingan ekan. Mana ish tugadi, uje garajini o'rnatib bo'lishdi. Mana. Chiroyli holatda tushdi uje. Do'stlar, yana bir joyga keldi. Ya'ni ikkinchi darvozani o'rnatish jarayonini sizlarga ko'rsatib o'tib ketamiz. O'sha mashhur trend darvozalarda qo'yilyapti. Mana do'stlar. Qayer ekan, Mat? Norin tumani Qorateriq qishlog'i. Norin tumani Qorateriq ekan manzil. Bo'yiga nisbatan necha darvoza? Abrojoniki mikrofonni ilib olamiz aka. Hozir. Aytaveraman, bo'ldi. Eni 4 metr, bo'yi 3 metrli darvoza. Yangi fasondan bu, 2 qavatli bo'lgan. Do'stlar, mana eshigini qo'yish jarayoni. Hozir yana bitta eshigi bor. Ana shuni joylanamiz. Bu albatta Volga mashinasi tepasida.
Ana joylashtirilyapti. Qo'lda ham ko'tarib. Asosiy qismini o'rnatib bo'lishdi. Tepani qarang. Tepani, tepani. Necha manga? Tepani qarab turing siz. Voy. Bo'ldi, tushdi. Do'stlar, bu ikkinchi qismi. O'rnatish mana. Ehtiyot qil o'zingni. Biz qo'yamizmi, Islomjon? Ordan aka, bu darvozamiz nechiga necha bo'lib o'rnatdi endi? Darvozamizni eni 384, bo'yi 240 lik. Ha? Xo'p, 2 qavatli bo'lgan, o'rtalarida stiklovata bor, profillari qalin. Xo'p, shvellerga tayyorlangan. Shveller qalini. O kraskalari mokridan to'qidan matli bo'lgan. Kluchi puli 1 million 300 000 so'mdan tayyorlangan, 11 million 800 000 ga tayyor bo'lgan. Sutirish, ha? Aha. Center zamok. Hop. Kichkina eshik zamoklari ham Zuber zamok qo'yilyapti mana. Mana zamokda originaldan. Ustagamiz olib tayyorlayapti ekanlar. Orqasini ko'rsatamiz. Chiroyli chiqdi. Aha, shunaqa holatda tayyorlangan. Mana center zamok bilan ochiladi orqasini. Akamiz mustahkam qilish uchun o'rnatish jarayoni. Yana ham qattiqlashtirib, tvarka qilib qo'yamiz. Eng asosiysi, hozir o'rnatgan joyiga mana beton e'tibor beradi. Pastlikqa tushib, ya'ni tekis holatda mana. Eski darvozani o'rniga o'rnatilyapti. Lekin shu yerda yasaganday bo'lib chiqdi darvoza. Ochilib yopilishlari ham mana yaxshi. Bu necha kundan bitdi darvoza? 20 kunda tayyor bo'ldi darvoza. 20 kunda. Kraska kelib o'rnatishlari bilan. Uyda egalarichi fikrlari. Uyda egalarining fikrlarini endi bilamiz-da. Xo'p, xolos o'rnatib bo'ldik endi. Zamoklarni qo'yib, kalitni bergandan keyin fikrlarini bildirishadi. Zamokni endi o'rnatishadi. Ha, zamokni o'rnatib, kalitni beramiz.